Assalomu alaykum kanalim a'zolari. Yana bir bor kanalimga xush kelibsiz. Men sizlarga bugun mazali bo'lgan kekslardan biri, ya'ni bir martaga o'xshab chiqadigan keksni tayyorlab ko'rsatmoqchiman. Buning uchun bizlarga 2 dona tuxum, 150 gram shakar, 1 chimdim tuz, 1 chimdim vanilin solib, yaxshilab vinchikda aralashtiramiz. Mikserdan foydalansangiz ham bo'ladi. Mana shunday oppoq massa holatiga kelgandan so'ng 150 gram kefir solamiz va 60 gram o'simlik yog'i yoki margarin va sariyog'dan eritilgan sariyog'dan foydalansangiz ham bo'ladi. Bu massani hammasini aralashtirib olamiz. Aralashtirib olganimizdan so'ng quruq mahsulotlarimizni qo'shamiz. Bu keksni tayyorlash uchun men 320 gram un ishlatdim. Unga razzaxitlni qo'shib, asta-sekinlik bilan qo'shib aralashtirib olamiz. Birdaniga unni qo'shib yubormaymiz. Qattiq bo'lib qolishi mumkin xamirimiz. Men unni 2 marotaba aralashtirib qo'shdim. Massamiz mana shunday ko'rinishda bo'lishi kerak. Massamiz mana shunday quyuq holatda bo'lishi kerak. Ana endi massamizni solish uchun qolipimizni yog'lab olamiz. Qolipimning diametri 24 sm. Yaxshilab yog'lab bo'lganimizdan so'ng massamizni ikkiga bo'lib solamiz. Solish mobaynida men yong'oqdan foydalandim. Buni o'rniga o'rmon mevalaridan yoki magizdan ham foydalansangiz bo'ladi. Bu sizning ixtiyoringizga bog'liq. Men yong'oqlardan foydalandim. Orasida solib xamirni qolganini ham quyib chiqib tekislab oldim. Endi keks ustiga sepiladigan masallig'imizni tayyorlab olamiz. 70 gram unga 40 gram shakar va 40 gram yog'ni solib, margarinni solib yaxshilab aralashtirib olamiz. Ozgina tuz solamiz, 1 chimdim. Yaxshilab uqalab olganimizdan so'ng qo'limiz bilan keksimizni ustiga sepib chiqamiz. Va qizib turgan duxovkada 180 gradusda 30-35 minutda pishirib olamiz. Mana ko'rib turganingizdek keksimiz ham tayyor bo'ldi. Endi buni bemalol dasturxonga tortsak ham bo'ladi. Agar sizlarga videom yoqqan bo'lsa, kommentariyada fikr va mulohazalaringizni qoldiring. Obuna va like tugmachasini bosishni unutmang. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.